İctimoiy tarmoqlarda tarqalgan bu video ko'p muhokamalarga sabab bo'ldi. Biz ham holatni o'rganish uchun voqea joyini va kiyimi yonayotgan fuqaroni qidirib, Angrenga yo'l oldik. So'rab, surishtirib, voqea joyini topganimizda esa, mazkur holat sodir bo'lgan joyni qo'riqlayotgan xodimlar bizga qarshilik ko'rsatishdi. Hattoki voqeaga guvoh bo'lgan fuqarolar bilan suhbatlashishimizga ham imkon berishmadi. Voqea sodir bo'lgan paytda hozircha kim ekanligi noma'lum bo'lgan bir nafar fuqaro ustiga benzin tekkanligi sabab kiyimlari yongan va u mana shu joydan ketayotgan paytida yaqin atrofdagi fuqarolar unga yordam bergan. Videoda ko'rishingiz mumkinki, aholi aynan mana shu joydan suv kabi oqayotgan benzinlarni o'zlariga qulay idishlarda tashib olib ketishgan. Yana shunisi qiziqki, hali ham shu atrofdagi ariqdan oqayotgan suyuqlikdan shaxsan men benzin hidi kelayotganini sezdim. Va shundan keyin Angren shahar hokimi matbuot xizmati bilan bog'landik. Ular kelganlardan keyingina voqea joyini ko'rishga muvaffaq bo'ldik. Bu holat aslida joriy yilning 10-dekabr kuni kech soat 20:10larda Angren neft bazasiga qarashli bo'lgan rezervuarlardan birida jumragida ob-havoni sovib, keskin sovib ketishi munosabati bilan jumrak muzlab qolishi natijasida u yerda bir nosozlik holati, ya'ni avariya holati yuzaga kelgan. Holat 20:10da sodir bo'lgan bo'lsa, 20:45larda aniq holat mana shu bartaraf etilganligi to'g'risida bizga shahar hokimligiga ham ma'lumot kelib tushdi. Bu yerda mana shunday holatni ijtimoiy tarmoqda tarqalganidan so'ng biz korxona ma'muriyati bilan bog'lanib, bizga zudlik bilan rasmiy munosabat berishi to'g'risida so'raganimizda ular bizga ma'lumot bilan rasmiy munosabat bilan chiqishdi. Bu yerda ariq ko'rdilaringiz, ariq zovurlar bor. O'sha ariq zovurlar orqali oqib to'plangan joyini ham ko'rdilaringiz. Aholi o'sha hididan bilganmi yoki masalan buni kimdir sezganki, mana shu yerga aholini bir-birini jalb qila boshlashgan. Bu holat to'g'risida ham shahar hokimligi, ichki ishlar, favqulodda vaziyatlar bo'limi va albatta tibbiyot birlashmasi shahar hokimligi tomonidan zudlik bilan bu holatga aniqlik kiritish bo'yicha shaxsan axborot xizmati rahbari sifatida tegishli mutasaddi tashkilotlar bilan birgalikda korxonaga murojaat qilgan holda holat aniqlik kiritishga harakat qildik. Ekologiya inspeksiyasi tomonidan, favqulodda vaziyatlar bo'limi, ichki ishlar bo'limi tomonidan olingan ma'lumotlarga qaraganda, bu yerdagi holat hozir barchasi bartaraf etilgan. Oqib kelayotgan shu yorilgan jumrak shu kunni o'zidayoq soz holatga keltirilgan. O'sha videoda kiyimlari yonayotgan fuqaroning shaxsiga aniqlik kiritildimi? Holat bo'lganidan buyon mana 2 kun bo'ldiki, hozirgi kun holatiga shahar tibbiyot birlashmasidan ham, favqulodda vaziyatlar bo'limi tomonidan ham olingan oxirgi ma'lumotlarga qaraganda, kuygan holatdagi shu tashqi kuyish holati bo'yicha hech qanday bir fuqaroning murojaati bo'lmagan. Hozirda aynan shu joydagi ariqdan oqayotgan suyuqlik suvmi yoki benzin? Bu borada ham Angren shahar ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish inspeksiyasi tegishli davlat qo'mitasiga xulosasini kutyapti. 3 kun davomida xulosa berilishi kutyapti. Farg'ona neftni qayta ishlash zavodi ekologiya davlat qo'mitasini matbuot xizmatidan biz ham kutyapmiz. Aniq bir xulosa berilsa, oqayotgan bu nima ekanligi to'g'risida